Kundalik hayotimizda uchraydigan, biz mayda voqealar deya ko'z ilg'amaydigan ayrim holatlar ba'zida jinoyatlarni keltirib chiqarmoqda. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida ham arzimagan qarz oldi berdisi sabab bir inson hayoti xavf ostida qoldi. Marg'ilon shahrida yashovchi Turg'unali Asqarov tanishi Davron Yusupovning Damas rusumli avtomashinasini yo'l chetiga to'xtatib, 7 million so'm qarzini qaytarishini talab qiladi. O'rtada pul masalasida janjal chiqadi. Shunda Turg'unali Asqarov Davron Yusupov bilan yoqalashib ketib, cho'ntagidan oshxona pichog'ini chiqarib, unga tan jarohati yetkazadi. Davron Yusupov unga qarshilik ko'rsatib, tirik qoladi. Marg'ilon shahar prokuraturasi tomonidan ko'rilgan tezkor tergov harakatlari natijasida jinoyat issiq izlar orqali fosh etildi. Tergov jarayonida Turg'unali Asqarov qilgan jinoyatiga iqror bo'lib, tanishi Davron Yusupovdan yetarli mablag'i bo'la turib, pulni bermay kelayotganligi shu jinoyatni sodir qilishga majbur qilganini sabab qilib ko'rsatmoqda. Omilam shu bo'yni yurdim, yana qaytib ikkinchi marta urmoqchi bo'lganimda o'ng qo'li bilan shu olib pastga tortib yubordi, keyin ko'kragiga tan jarohati yetkazdi. Turg'unali Asqarovga nisbatan tegishli ayblov e'lon qilinib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi.